Bugün bizi Dudosh bilan birga Tubankas videolarini ko'rib chiqamiz. Kim nima desa desin, eplagan xotini borini sevsin. Dudosh, nima deb o'ylaysan, bu xotinning qanaqa kasali bor? Kasalmas, talanti bor. Siz ko'z yoshna qila olasizmi labiz bilan? Kim nima desa desin, eplagan xotini bor. Labiz. Dudosh, nima deb o'ylaysan, doktorlar umid bor deb aytdimikin, yo'qmikin? Saytaki o'zidi, mavzi sukta. Menimcha, bu xotinning yuzichi o'ziga o'z bo'ysinmayapti bor. Ketib zamekaniya bo'lib qoldi. Mana shu qobilning pulti. Vay, Dudosh, suvni ko'rdingmi? Sevgi suvimi bu? Tasha o'raman agar mana shu yerga mana shu pulti sizga obunachi kelmasa. Dudosh, nima deb o'ylaysan? Qop-qotdi odam istengi kishi. Mana shunaqa video olib yursa g'alati bo'lsa kerak. Kobiltni pultini tasha o'raman dedim. Ne yomon lavozli bir profil ochib o'zim qatnashgansiz-ku. Hoziroq yurakchani qizartiring. Kommentariyaga xolos so'zini yozingda yozganlardan 10 tasini qo'shib oling. Va mana bu yerdagi samolyotchani bosib shu videoni 20 ta do'stingizga tarqating. Okay, podpiska yig'ib pulni tasha o'raman dedim. Iltimos, siz o'zingiz suvga tashlang. O'sha yerda cho'ktiring o'zingizni. Follow-ni menga bosib, obunani bosing deb ko'rsatilgan joydagi homiylarimni har bir donasini qo'shib oling va menga obuna bo'lganlardan 30 tasini qo'shib oling. Okay, iltimos, siz bunaqa videomi? Video emas, video. Ayo, video i kamtara. Kamtara. Endi bizda musiqa talamiz. Silbos. Rampis sambalasam yo, tamay sambalasam yo, uzikim sambalasam yo. Yo'q, nima chiqdi? Dudosh, chivin bor-ku, quloqingga tegib. Yo'qlik. O'zingni bas. O'zingni bas. Yana kim sambalasam ma? Yana kim? Bu safar haqiqatni gapirib chiqaman-da, to'g'risi. Kimdir iri yoki kimdir bo'lajak iri? Kimdir iri? Kimnidir bo'lajak iri. Dudosh, mash qizni ko'rib birinchi nima xayoling keldi? Nimani ko'rding mash qizni? Ani tomoqidagi nima? Flomaster bilan chizib olganmi? Yo'q, manchi bilasam nimaga o'xshatdi. Ani keseru bo'ladi-ku xotinlar. Это не мой проблема. Agar bo'lajak iri uni sevmasa, problema menda emas. Yoki ir jonini unda ko'ngli bo'lmasa agar, это тоже не мой проблема. Nima dedi? Не мой проблема dedi. Это не мой проблема. Русский язык пакан ульчат. Qizlar, gazni bosinglar. Sizlar sevgan payti, sizlar ham sev qadri yetinglar. Qolganini o'ylamanglar. Shunda hozir ishtoni yo, ishton yirtun ustidan kulyaptimi? Bu qiz hozir endi o'zchalik motivator bo'libdimi? Hammaga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan, savolni o'zingni eplagan. Uni oldilar, nima lab yurarding? Videolar uyatsiz, sharmanda. Videolar. Dudosh xostangach, mash qiz opachasini ko'rsin, ko'rasanmi? Qani. Oxirgi desertiga sizlarga mashani videosini tayyorlab qo'ydik, ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yana sen geldin mi? Qattan paydo bo'lding, yoqmayapsan. Ash, assalomu alaykum, Shilpatropka aka. Yana senmi? Masa malasa. Qattan paydo bo'lding. Yetar endi shuncha qizlar bilan video o'rganish. Dudosh, barsan o'xshab qolmas ekansan hozir, masan yetib berma. Yetar endi shuncha qizlar bilan video o'rganish. Sizlar bilan video oldimmi? Bu hali hol va hali ko'pgina olaman. Men hali yana ko'pgina Shilpinski video olaman. Masha malasha. Hali shunaqami? Ha, shunaqa. Mashani qaraylik, keyin gapirishini. Hali shunaqami? Unda men ketdim, samana kam oldiga. Qurt sanashga. Dudosh. Mashani hayotda ko'rsang nima qilarding? Ilohim ko'rmay. Ko'rmayman. Dudosh, Tubankas videolariga tilaklaring. Kommentariyada yozsin. Tilaklarimmi? Sanamit. Bo'pti, fikrlarni yozsin unda.